Man meni hozir kasal holatligimdan kulyapsiz, ha? Yo'q, xafa bo'lmaymiz shuni. Nima? Siz ham xafa bo'lmang, meni ham qo'lim anaqa qilib baylab qo'yishdi mana. Nechinchi yil siz? Siz nima ishingiz bor? Ayol kishidan so'rab bo'lmaydi bu yerda. Necha xil qiz bo'lamasmidingiz? Zo'rg'a ketyapman. Qarang, zo'rg'a ketyapman. Mana skursda ham mana zo'rg'a mana mana. Mana zo'rg'a uch urib olyapman. Aytib tursangiz men urib turaman. Toping, toping, toping. Ha deb qo'lingizni bunday qilib. Ye. To, sizga tanish shekilli. Yo'q. Soatim berasizmi? Olingan narsa qaytarib berilmaydi. Xo'p, soatingiz qancha? 200 ming.